yapıyor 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 ki blokerler tinç koymaya yaptı, ilacı yok, pasaytırdım diyor. Ben adamı hava sakalı geçerli muzlayıp gitti yaptım. O zaman sen gel yüze atıp görse atıp koyamam, bana söyleyeyim. Yok yok. Kötüyüzde kusturlar ne şunca hacın tur geldi. Kimde? İki minütte yukarı öldür ama oğlum. İki minütte yukarı. Yukarı. Bugün qidiruvning 14-kuni. Bugün suv sathi yana 1 metrga pasaydi. Deyarli qirg'oqdan ham buni ko'rishingiz mumkin. Suv sathi qanchalik pasayganini. Bugun g'avvoslar bemalol qayiqlarsiz suvga tushib, Abdulazizni qidirishga harakat qilishyapti. Lekin havo harorati va suvning harorati -10 gradusdan sovuq bo'lgani sababli har 10 metr qidiruvdan keyin ular olov yoqib isinib olishga harakat qilishyapti, chunki sog'liqlariga ziyon yetib qolmasligi uchun. Ko'rib turganingizdek, bugun juda ham ko'pchilik, yana ham ko'pchilik yig'ilgan, ko'ngillilar soni ortib bormoqda. 5 ta tumanda qidiruv ishlari hozir olib borilyapti. Umumiy hisobda 17 kilometr masofada mana shunday guruhlarga bo'lingan holda qidiruv ishlari tashkil etilgan. Ishonamizki, bugun yaxshi bir natijaga erishamiz degan umiddamiz. Kanallarimizda voqealar rivojini kuzatib boring. Endi bu narsa tasavvur qilishingiz dahshatli. Uni farzandingiz mana o'zingiz aytdingiz, kelganingizdan beri uni ko'rganingiz yo'q-da, to'g'rimi? Chegaradan o'tdim, ko'rganim yo'q men hali. Ko'rganim yo'q. Yo o'ligini, yo tirigini ko'rganim yo'q. Men kanalni bo'yidaman yuribman. Bardoshim qolmayapti, to'g'risi bardoshim qolmayapti. Endi rahbarlardan iltimos qilyapmiz, ilojini bordi, maksimal darajada suvni ochmay turibdi. Bu rahbarlaringiz bugun suvni ochaman deyapti. Otsin, men javob beraman, portlataman. Portlataman o'sha sariq jo'gasini. Javob beraman. Onasidim qoram bo'lsin, portlataman sariq jo'gasini. To'g'risida yo'q. Yo'q, men agar bugun suv kelsa shu ishni qilaman, bugun suv kelsin-da. Qofsadoda yangi yil chegirmalari boshlandi. Bugundan boshlab 10 kun davomida narxlar eng arzon va tekin dastavka. Shoshiling, yangi yil skidkasiga ulgurib qoling. Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dastavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar. Eng arzon narxda dastavka adresgacha. Yo, endi ular harakat qilaraqan biz so'raymiz. Aka, bir hissiyotlay ber, mungacha to'pilsin ular. To'pilsin, men shuni nima qilyapman? Просто ular aytdiki, menga endi misolda endi bitta narsada, shuni bitta narsani tushuninglar-da. Mana misol, men kecha qulog'im bilan eshitdim, men o'zim borib yalindim, boshqa qildim, ochib berishmadi. Sizlar kelganlaringdan keyin, sizlar kelganlaringdan keyin suvni pasaytirishdi. Bo'lar ekan uchini pasaytirsa. Kecha men qulog'im bilan eshityapman, aytyaptiki, blokerlar tinch qo'ymayapti, iloji yo'q, pasaytirdim, deyapti. Endi tinch qo'ymaymiz ham. Yo'q, shunaqa deyapti. Shu gapmi shu? A shuni oldinroq bir kambag'allar, bitta boyni bolasi tushib ketsin-da, moment yopadi anetdan. Moment yopadi. A shuni sizlar kellaying bekitib, ozaytirdi. Shuni ertaroq borib, yalinganimda pasaytirib bersa, o'sha bola bir yaqinroqda turgan bo'larmidi? Endi biz ham nima deydi, kechroq xabar topdik, lekin shu xabar topgan zahotiroq o'zingizga ham telefon qilib, aka yetib keldi. Yo'q, gap yo'q, rahmat. Просто men shunga nima qilaman. Aka, ko'nish to'q bo'lsin, biz siz tomondamiz. Bekarga bunaqa qilib sovuqda hozir mana ko'ryapsiz atrofda nechta blogerlar yurgan aka. Yo'q, gap yo'q, rahmat. Hech kim tinch qo'ymaydi, bu yerda xalq ham tinch qo'ymaydi, blogerlar ham tinch qo'ymaydi. Yo'q, просто suvda endi ular ham maksimal darajada ushlab turadi, yo'lini qilishadi. Yo'q, kecha kuni men shuni eshitib qoldim-da, hali gap basta bu. Men misol oldinroq borganimda sizlarsiz shuni pasaytirsa bo'larkanu, mana bo'larkan. Endi blogerlar shuning uchun ham kerak-da aka, to'g'risi. Bitmayotgan ish nima? Men o'sha Zuhriddin degan boshqarmani boshlig'i bor ekan. Aynan shuni o'zi telefonda gaplashayotganda qulog'im bilan eshitdim. Kecha boshlig'i ekan, boshqarmani boshlig'i. Qulog'im bilan eshitdim shuni. Blokerlar tinch qo'ymayapti, iloji yo'q, pasaytirdim dedi. Bo'lmasa pasaytirdi. Bo'lmasa bay jalindim borib o'shda, jon aka. Opoqim bordi. Pasaytirmagan shu vaqtgacha. Pasaytirdi, pasaytirdi. Biz keldik, keyin pasaytirmadi bas. 2 metrga rahmat. Pasaytirib berishdi. 2 1 xullas ozgina tashlab berdi. Foydasi yo'q-da uni. U suvda birovni, men hozir kel suvga tush.
Daha ki yordam verdi yani ben hicalet olayım. Bir tanesi ıhı dese ben köyünüm tatmaydı bu narsa. Biz de şundakam yordam vereceğim. Şundakam suge çüşü yaptı. Maşgurluğu doğrusu da. Hava sakalarımız köyü yapsa 10 metre yürüp. Bir tanesi kasal olsa etteki o suge çüşü kasal buldu dese ete ne kana bulamam ben. Misal o yüzden öyleyim de. O yüzden öyleyim maşgurluğu. Kana bulamam misal da. Ha şunu için şunu o şey bağırıp birinci yalın yanımda şunu pasaytırı bir yanda şu nerede bulmaz mıydı misal? Hazır su oca açıkça zarıl baskı. Ali bir tane etti. Ha bir tane etti Ali gün siz bilen kegen mi? Tarvuzu kuruydu mu bro onu dedi. Ekinciliği bulmazsa ağzı için ekin ekmekken bu sorun. Ağzı tepede eriş yok, başka yok misal da. İlacını kısa buladık onu neredeydi ki? Şunu silerden, silerden, etmezden, silerden, boşaltamazden. Kasaytırsa bulardı ki şunu aldırdı. Valla iltimas, tekrar kurtu alıyor, kartı oluyor. Kalan görüyor. Kendi oğul doğru gelince bunu kılış mıydı? Bir de boydu balası varsın da. Mehmet yürüyüşü var adı, Mehmet yürüyüşü var adı. Şu bir günde gelirken o cevap doğrusu da şunu ertaroq mashhur bir misol şunu pasaytirib bergende o'sha belki buraya. Qadrli obunachilar, bugungi videomiz hamkorim Mostbet o'z saytini sizlarga taklif qilaman. Sayt juda ham qulay va o'zbek tilida. Siz bemalol UzCard orqali to'lov qilishingiz mumkin va o'z ishlagan mablag'laringizni komissiyasiz chiqarib olishingiz mumkin. Mostbet o'z O'zbekistondagi eng ishonchli bookmaker. Ve Mostbet uzda juda ham ko'p aksiyalar uyushtiriladi. Omad silkasi pastda opisaniyada bo'ladi. Bemalol omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Qancha birinchi registratsiya qilgan inson uchun 3 million so'mgacha bonus. Ketib borgan. Bu men iloyi matdan chiqsin. Mening umidim mana shu. Umidim mana shu yerda chuqurlik qilyapti. Bular ben ko'ryapsiz hozir bo'ynidan o'tib ketyapti. Suv kirib ketdi. Aka, mana ko'nglingiz cho'ktirmang aka. Hozirgi paytda ko'ngillilar Oltiariq tumanidan ham tashkil qilinib, hozir bor video o'qib kelamiz ularni ham. Hamma joyda ko'ngillilar o'sha mahallalardan chiqib, mana oqibatlari butun odamni o'qitarishdi. Mana blogerlar patechkada siz tomonda hamma xalq blogerlar xudo xolasa topiladi hammasi. Nima deyapti? Hozir men senga uyasi ko'rsatib qo'yaman, bashaga. Yo'q, yo'q. Hey, kimsen sen? Kimsen? 2 minutta yok ama. 2 minutta yok al. Yok al. Akıl çıkar da bunlar bitti. Kelib xalqqa maoshada o'tiribdi issiq. Xalq mana yerda izillab sovuqda yuribdi. Ana yerda arqon ushayapti kimdir borib. Kimdir boribdi mana yerda misolchi ha degan tuyaga madadni yuribdi sal ko'ngil ko'tarish uchun. Aql issiqini maoshada o'tiribdi. Uyatmaysizlar. Nima qilyapsiz bu yerda? Kim xalq nima qilyapti? Uyatadigan nima ish qilyapti bu yerda? Hamma yordam bergan degan. Mana butun dunyo mana hamma tomosha qilyapti. Hamma biz boraylik. Pulmuldan yordam kerak bo'lsa beraylik, xalq ovqatlanyapti shu yerda. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, butun dunyoning o'zbeklari harakat qilyapti, chiqib olib odamni asabini buzadi. Bu odamga hozir asab buzish zarurmi? Hatto ko'ngilni ko'tarish to'niga, madad bo'lish to'niga, yaxshi gapirish to'niga. Yo, aqllida o'zicha aqlli, aqlli tug'ilib qolgan. Mana hozir havo sakada bechirilib muzlab ketyapti, beti qorib, hamma joyi muzlab ketyapti. Xalq mana kimdir o'tin ko'tarib chiqyapti, mana kimdir yoqyapti, bu ham kimdir narsasi mana shu. Top.
Mana o'rtoqlar ko'rishingiz mumkin, bugun qidiruvga juda ham ko'pchilik kelibdi. Hamma shu yerda mana olov kechagidan ham balandroq, chunki sovuq kechagidan ham baland. Suv sathini mana ko'rib turibsizlar. Qirg'oqni ko'rsatamiz. Mana kecha mana u quvurdi ko'myatdi suv, bugun mana ancha pasaygan. Pasaytirib berishyapti, imkon qadar pasaytirib berishyapti, lekin ota birozgina norozi, nimaga norozi? Chunki suvni ochib yuboramiz degan gaplar bor ekan. Nimaga deganda, omborlarda suv muzlab qolishi sababli ochib yuboramiz degan gaplarni aytishyapti ekan. Shuning uchun ozgina shu yerda janjal ham kelib chiqdi biroz avval. Yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Agar bugun yoki erta mana shunaqa holatda suv pasaytirib berilsa, natija bo'ladi. Agar ochib yuboriladigan bo'lsa, bilmadik vaziyat qanday tus oladi. Kuruklarda, şahlarda alıyor iler ha kuruk bakın. Baba ki,